Obunachilar, yangi partiya qo'ylarimiz yana yungini oldirish jarayoni obunachilar mana. Laykni bosib turasizlar obunachilar. Assalomu alaykum Arashan Brend kanali obunachilari, obunachilar, bizga yangi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz yetib keldi, yarichkalaridan yetib keldi, bunaqa go'zallaridan yetib keldi. Yungini olish jarayoni mana obunachilar. Bitta go'zallaridan, noyoblaridan yetib keldi obunachilar mana. O yungini olish jarayoni mana, yungini oldiryapmiz bunday qilib. Qo'zlar cho'tki chiqyapti jonivorlar. Ko'z tegmas mana obunachilar. Laykni bosib turinglar, laykda. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'zlar o'ta gullaridan yetib keldi. Bular qo'chqor hammasi. Hop, urg'ochisidan ham bor, hammasidan bor mana obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Mana jonivorlar qaranglar, o'ynab turishini. Mashalloh. Hammamizga nasib qilsin obunachilar mana. Jonivorlarni qaranglar. Go'zallaridan yetib keldi obunachilar. Qo'zlar o'ynab turishini qaranglar obunachilar. Mana o'ynab turgan qo'zlariga mana obunachilar, go'zallaridan mana jonivorlar qaranglar. Yungini oldiryapmiz. Xudo xolasa yungini oldirib bo'lgan jarayonini ham chiqaramiz mana obunachilar. Qo'chqorlar qaranglar. Qo'chqorlar dahshatlaridan yetib keldi-yu. Laykni bosib turinglar, laykni obunachilar mana. Zo'rlaridan mana. Go'zallaridan. Hop, obunachilar, yarichka sovliqlardan yana yangi partiyalar yetib keldi obunachilar, yana o'zimizga inshaalloh mana. Soni juda ko'p. Telefon qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Hamma turidan bor obunachilar. Qo'ylar charchoq, yungini oldirib mana sotuvga qo'ydik, xudo xolasa. Sotiladi hammasi mana. Telefon qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Hop, bugun hafta kuniga juma 12 iyun biz yana o'zimizda xonadondan video syomkalarimizni olib bormoqdamiz obunachilar. Laykni bosib turinglar, xudo xolasa mana shunaqa zo'r qo'ylar bizni kanalda chiqyapti inshaalloh. Mana obunachilar, toza Arashan qo'zi zo'liq boqaman degan obunachilarimizga mana o'ta go'zallaridan yetib keldi. Obunachilar mana yeb ichishini qaranglar. Hop, qo'ylar biroz charchoq obunachilar, ahamiyat bermaysizlar. Mana obunachilar shu bugun yetib keldi. Hop, soni 45 ta obunachilar. Urg'ochisidan ham bor, qo'chqoridan ham bor mana. Obunachilar, laykni bosib kanalga поделиться qilib turinglar obunachilar. Narxlari obunachilar 5 million so'mdan kami bor. 5,5-6 million deyish yo'q. Qo'zilarni qaranglar obunachilar. Go'zallaridan, go'zallaridan. Hammamizga nasib qilsin 100 ta, 200 talab, 1000 talab boqish obunachilar. Yana katta partiyalarimiz yetib kelgan. Obunachilar. Mana laykni bosib turinglar, laykni. Mana obunachilar yungini oldiryapmiz. Mana shu ukamizga ham layk bosib turasizlar obunachilar. Qo'chqor bu obunachilar, qo'chqor. Obunachilar mana qo'zlarni yirigidan boqaman degan obunachilarimizga zo'rlaridan keldi mana. Gullaridan har doimgidek. Oqilidan ham bor obunachilar mana. Obunachilar katta partiyamiz yetib keldi. Laykni bosib turinglar, laykni. Layk kam bo'lyapti, ko'rish ko'p bo'lyapti, layk kam bo'lyapti. Mana obunachilar. Obunachilar, yangi partiyalarni mana bitta-bitta o'tkazib ko'rsatamiz obunachilar mana. Jonivorlarni qaranglar. Mashalloh. Hammamizga nasib qilsin obunachilar. Bunaqa yarichka sovliqlarni qaranglar. Voy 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 voy. Ko'z tegmas obunachilar mana. 5 million so'mdan bunaqa qo'zlar keldi. Hozir Arashan sovliqlar keldi obunachilar mana. Bitta-bitta o'tolsindi mana mana. Voy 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 mana. Obunachilar. Go'zallaridan yetib keldi-yu mana. Obunachilar mana. Laykni bosib turinglar, laykni, hoji aka, laykni bosib turing. Bunaqa polvon Arashan sovliqlari qayda chiqyapti? Arashan brendda chiqyapti-yu. Bunaqa zo'rlar obunachilar. Laykni bosib turinglar, obunachilar mana voy voy voy, mashalloh. Hammamizga nasib qilsin obunachilar. Bunaqa suluvlaridan topib keldik yana sizlar uchun. Inshaalloh sizlar uchun harakatdamiz. Laykni bosib turinglar, laykni obunachilar, layk kam bo'lyapti. Ko'rish yaxshi, gap so'z yo'q. Qo'llab-quvvatlashga gap so'z yo'q obunachilar. Voy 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 voy. Mana mana obunachilar. Mana mana. Obunachilar. Voy jonivorlar. Durlaridan, o durlaridan mana. Obunachilar. Voy voy voy, jundan yorib chiqdi, yorib yorib. Mana obunachilar. Voy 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 voy, jonivorlarni qaranglar. Bir-biridan go'zal, bir-biridan. Voy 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 voy. Mana mana. Katta partiyamiz yana yetib kelgan mana. Voy mashalloh, hammamizga nasib qilsin. Obunachilar. Laykni bosib turasizlar. Xudo xolasa sotuvga chiqdi, telefon qilaverasizlar. Ekran ustidagi nomerlarga mana. Mana shunday ketsa ham mana 5 milliondan ketaveradi mana mana shu qo'zilar, zo'rlar mana. Mana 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 polvon qo'zilar mana. Mana obunachilar. Voy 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 voy. Mana obunachilar, qo'ylar o'tishini ko'ringlar. Mana voy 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 voy. Mana oqidan qarang, oqini qarang, nima deyapti hoji aka? Bitta mana zo'rini chiqaraman xudo xolasa deb. Alloh nasib qilib tursa, bundan ham zo'rlarni chiqaramiz sizlar uchun. Obunachilar. Mana katta partiyamiz yetib kelgan. Laykni bosib turinglar, laykni.